Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri khalqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuh. Allah Teala'ya bir adet hamdü sana, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'a selamu salavatlarımız bülsün. Muhterem azizler, bu faziletli keçede, bu hayırlı akşamda, Mahi Şerifi Ramazan'ın taravihlerinin ten örtesinde durupmuz. Bu keçe 15. taravih keçesi. Allah Ta'ala ilaha 15 gün devamında kılgen ibadetlerimizini, taatlarımızını dergahıda kabulü makbul eylesin. İnşallah karakamız bu faziletli keçede 17. paranı tilavat kıladılar. 17. parada mükemmel kılıp 18. paraga ozgine ötemiz. Bu keçe tilavat kılınadı Enbiya suresi. Enbiya degeni peygamberler. Yani Allah Ta'ala bilen bandalar arasındaki elçiler. Peygamber kim? Peygamber indi fors tilidan olingan payg'ambar. Payg'om degani xabar. Ya'ni ilohiy xabarni bandalarga yetkazuvchilar. Arab tilida rasul deyiladi. Rasul degani elchi degani. Ya'ni Alloh taoloning ruhi zamindagi elchisi. Yoki nabiy deyiladi. Nabiy degani xabar. Amma yatasaalun anin naba al-azim. Naba degani xabar. Ya'ni İlahi xabarını ruhi zeminge, bandalarga yetkizguvchi odamlar degan ma'noni bildiradi. Biz ko'pincha ishlatamiz payg'ambar so'zini, ko'pincha nabiy, rasul, qadim o'zbek tilida yalavoch degan ham nima bo'lgan? Atama bo'lgan. Payg'ambarni ba'zida turk tilida yalavoch ham deyilgan. Payg'ambarlar kimlar? Ular Alloh taoloning xabarini odamlarga yetkazguvchilar. Hamma payg'ambar bo'lib biladimi? Alloh taolo xohlasa payg'ambar bo'lib biladi. Lekin Hazrati Muhammad alayhi salatu vassalom bilan payg'ambarlik intihosiga yetdi. Xotamul anbiya va xotaman nabiyin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam payg'ambarlarning eng so'nggisi, eng oxirgisi. Payg'ambarimiz alayhissalomdan so'rashadi. Payg'ambarlar soni, ya'ni nabiylar soni qancha deganda, qancha dedilar? 124 ming. 124 ming payg'ambar o'tgan. Rasullar soni esa 313 ta deb Hazrati Rasul Akram alayhissalotu vassalom aytgan ekanlar. Nabi bilan rasulning farqi nima? Rasul alohida shariat olib keladigan, alohida din olib keladigan, bevosita Alloh taolodan yangi ko'rsatma olib keladigan shaxs. Nabiy esa o'zidan oldingi o'tgan payg'ambarni shariatini yana mukammallashtiradigan, uni odamlar orasida yana targ'ibotini kuchaytiradigan, u payg'ambarni diniga yana mustahkamroq amal qiladigan odam hisoblanadi. Masalan, Musa alayhissalomga nima tushdi? Tavrot tushdi, ilohiy ko'rsatmalar tushdi. Harun esa nima qildilar? Uni tatbiq etishga yordam berdilar. Payg'ambar alayhissalom ham rasul ham nabiy. Anbiyolar bular peshvolarimiz, bular namunalarimiz, bular andozalarimiz, bular bizlarni mayoqlarimiz, bularga qarab biz harakat qilamiz. Undan keyin Haj surasini qora akam tilovat qiladilar. Haj islomni arkonlaridan 5 islom ustunidan bittasi nima hisoblanadi? Haj hisoblanadi. 5 ta islomni ustunidan bittasi inshaalloh haj hisoblanadi. Bu so'nggisi, oxirgisi iymon, namoz, roza, zakot, haj inshaalloh bu kecha shu ibodat nomi bilan ataladigan suraning tilovatiga quloq solamiz. Haj surasi madaniy sura. Buyuk ahkomlar, ulug' Alloh taoloning ko'rsatmalari kelgan. Undan keyin
El-Mu'minun surasını tilavat kılamız. El-Mu'minun yani müminler. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَشِعُونَ Aişe anamız radıyallahu ta'ala anhadan söyleşken iken. Ey Aişe! Peygamber aleyhisselamın adab-ı ahlaklarını bizlerge aytip berin degen de Aişe anamız aytken ikenler. كَانَ خُلُقُهُ الْقُرْآنِ Peygamber aleyhisselamın adab-ı ahlakları, siretleri Kur'an idi. مَنْ اِسْتَطَاعَ مِنْكُمْ اَنْ يَنْدُرَ اِلَى خُلُقِ النَّبِيِّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ فَلْيَقْرَ مَطْلَعَ سُورَةَ الْمُؤْمِنِينَ Eğer kimi ki Peygamber aleyhisselamını adab-ı ahlaklarını körmekçi bülse, Mu'minun suresinin evvelki ayetlerini uksın, tilavet kılsın, o'sha suraning avvalida qanday sifatlar bo'lsa, payg'ambar alayhissalomga o'sha sifatlar jo bo'lgan edi deb Oisha onamiz radhiyallohu anha aytadilar. Alloh taolodan so'raymiz kim, Parvardigor ana shunday sifatlar bilan bizlarni bezasin, anbiyolarga ergashmoqlikni nasib aylasin, hammamizni haj bilan o'zi siylasin. Robbi yassir va la tu'assir va tammim bil xayr.